Bugün bize adi çayxonadan ko'ra basili çayxonani solishtirib ko'ramiz. Ketdu. So'kun yormaydi. Do'stim aytsam, adi çayxonada basili çayxona juda ham zo'r ekan. O'tdi atiga 5 soat, 6 soat o'tirsa ham bir kunlik dachada o'tirgandek bo'lar ekan odam. Basseyni choyxona to'g'risida aytsam, menga yoqmadi. Sababi baribir tog'dagi bassenga yetmaydi. Chunki tog'da juda ham ko'p narsa bor. Va o'tdi, yeb, ichish va boshqa o'yin kulgulariga ham ruxsat bo'ladi. Ama da kalp arasını bu sekimi ben koyayım. Amcan. Amcan, sana yaksın. Alo.